Yaxshi niyat bilan yaxshi tarbiya qilib, boqib katta qilgan otimizni ishonchli qo'llarga topshirmoqchiman, ya'ni sotmoqchiman. Faqat bitta narsani iltimos qilamiz: otga tushunadigan odamlar telefon qilsin, ko'pkariga, otga, otni zotlisiga tushunadigan odamlar telefon qilsin. Otimiz qorabayir, yoshi 8 yoshda, bo'yi 1,60, uloq ko'pkari chopib yurgan, aniq garantiyalik. Xarakterlari juda yuvosh, paqir. Xohlagan ishingizni qilasiz, ot gapirmaydi. Dumidan tortasizmi, ushlaysizmi, tortasizmi, boshqa qilasizmi, gapirmaydi. Minishga yosh bachaga ham, yosh kattaga ham qo'yadi, shunday sakrab minaverasiz, indamaydi. Faqat otga tushunadigan odamlar telefon qilsin. Tuyoqlari hamma joy, to'rtta tuyog'iga ham taqa urdirishga qo'yadi. Mol otimiz yosh, zo'r, xarakterlari ham zo'r. Kirib kelasiz, minib uloqqa ham, hamma joyga ketaverasiz. Uloqqa qatnashgan videolari bor, garantiya. Telefon nomerlarimiz 90 613 57 77. Iltimos, bu otni oladigan, tushunadigan odamlar telefon qilsin. Salomat bo'linglar.